O'zi kosmonavt bo'laman deb niyat qilardim yoshligimda. Dadam bolaligimda Vesna degan iPhone'ni sovg'a qilganlar. Juda ham xursand bo'lganmanki, har kuni shu musiqalarni eshitib-eshitib rohatlanardim. Nimadirlarni o'rganardim, nimadirlar qilgim kelardi. Keyin onam musiqaniga, voyaniga berdilar, aytdiki, agar kirsam, velosiped olib beraman deganlar. Kirdim, birinchi kuni ham shu qochib ketdim. Velosiped minamadim. En topalanchi edim, ko'chada o'sganman. Keyin menga
fagot instrumentini berishdi. Juda ham shu instrumentga qiziqdim boshida. Chiroyli, katta. Shuni sekin-sekin chalishni o'rganishni boshladim. Keyinchalik menga shu instrument unchalik yoqmadi-yu, lekin bari o'rganishga harakat qildim. Majbur bo'ldim shunga keyin o'qishga. Shuni amallab maktabni bitirdim. Maktabda ham darslardan qochib shu indiski kinolarga kirardim. Indiski kinolarga chunki indiskiyni men bitta o'sha tansir yoqqanda, endi u yoqardi. Shu bu indiski kinolar, ashulalar yoqardi, lekin tansir diski bir boshqacha. Namanganlik Abdumutal aka bo'lardi, o'sha paytda olib yurardi, shu Mirza Azim aka degan o'sha odam meni qiziqtirgan. Prosta u san'atga anisi yo'q, u sritil qo'yardi to'yda, no. O apparaturalar yaxshi edi, plastinkalari bo'lar anoga zapreshionniy payt edi, u payt edi, qimmat payt edi. Musiqa eshitgani atalib Namanganga borardi. O'sha Nanay degan joyda Azizam akaning uyiga borib, qamalsa tayyor. Musiqani eshitib kunim bo'yi yotardim. Shular eshitib, mana qiziqib ketganman, juda ham sho'ng'ib ketganman san'atga. Ishkanman, shu inigman menga rosa yoqqan, juda ham inigmanga kasal bo'lgan o'sha paytlarda. Muzikani chiqarish yoki bir narsani o'ylayotgan paytda umuman mushak qilmas edim. Absolyutno yoniga yaqinlashmas edim. Shu izlanishini kesmas edim. Nimaki men o'zimda shu narsalar bo'lgan edi. Sultonaliga ham shu shoraga yetkazib berardim. Shuning uchun ham bizga kelardi, unga hech kim bitta xonani ajratib berardim. O'sha apparaturalar turadigan xona Sultonali uchun edi. U na kechqurun, na kunduz kuni uni hech kim bezovta qilish haqqi yo'q edi. O'zbekiston guruhining rahbari mana mana Sultonbek ukamizning qilayotgan ishlarini eshitib juda xursand bo'ldim. Negaki mana mana shu qilayotgan ishlarini
arkadan bir tamaşabin sıfatı da özüm hanımda bulsamam şu tamaşabin sıfatı da etibar kılıp yürüp ben cüdeyem yakış işlerini kılış yaptı. Ben leken bu yürütmeler hala hamkarlık kıganamaz mı? Leken hamkarlık kılamız digen niyetimizden var. Huda halısı geleceğe Arif şoy, bedeninde taşlar izi var. Kekreginde egil gelme başlar izi var. Kuyaş izi küydürgen kuyaşlar izi var. Sen baribir mukaddes, mukaddes hayal. Mene endi tiragim bu yigitge kelajakda bir o'zini o'rnini mustahkam egallagan ustozlarimiz mana Mutal Burxonovga o'xshagan va shunga o'xshagan ustozlarimiz qolaversa mana hozirgi biz tengqur kompozitorlar bor Alisher Ikromovga o'xshagan Anor Nazarovga o'xshagan zo'r bir musiqashunos yigit bo'lishiga tilakdoshman. Anor Nazarov ustozimni duo qilganlar menga rahmatli. Joy jannatda bo'lsinlar. O'shalar nota yozgan deganlar. Men aytdim, xo'p deganman, chunki ustoziga yo'di bo'lmaydi hech narsam. Keyin yozmaganman, chunki agar musiqa kuchli bo'lsa, shundoq ham qoladi deganman. Şarq taronalari 12-chi xalqaro musiqa festivali qatnashchilari. The participants of the 12th International Music Festival Şarq taronalari. Bu yigitning kelajagi porloq, chunki hech tinayotgani yo'q. Mana har kuni efirdan ertalabdanmi, peshindanmi, kechqurunmi eshitsak albatta buni muzikalar yangrayotganini quloqimiz o'z quloqimizdan eshitamiz. O'zimni ulf-odatlarim juda ham yaxshi ko'raman. Vatanni juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham qattiq yaxshi ko'raman. O'zimizning madaniyatimizni, umumiy madaniyatimizni. O'shaning uchun ko'p o'zimga nima deydi? Vatanni sevgisida bu. Assalom O'zbekiston qilgan musiqalar xalq uchun. Asosan mana shu hamma yaratgan xalq uchun o'zi. Ancha yillar Assalom O'zbekistonning gimniga aylandi. Nafaqat O'zbekiston, butun olam eshitibdi Sulton Ahmad. Chet ellarga borganimizda eshitib qolamiz. 3 yil oldinmi, o'sha Dubai Expo bo'ldi. Borganimda Sulton Ahmad Rahmatov musiqasi ham aytgan edi. Moskvada juda ham ko'p. Shunaqa jarayon bor-ku, hali psixologik odamni ruhiga ta'sir qilish seanslari o'tkaziladi, ko'z doktorlari. Bular hammasi Sulton Ahmad Rahmatov musiqasidan foydalanishadi. Shu kuyga dunyoda shuncha bastakor, shuncha kuy turib Sulton akami musiqadan foydalanishadi. Bu katta yutuq, katta faxr. Shu Belarusiyalik odam bolasi tuzalganidan shu kuylar endi Xudo sababchi shu darsliklarda shu kuylarni bergan, men guvohi bo'lganman, kelib rahmat aytganini, shuncha uzoq joydan kelib boshqa Osiyo davlatlaridan kelganini ko'rganman. Ko'p bo'xtisa kelib avtograf so'raydi. Mana yaqinroq tanishib qolaydi. Keyin bittasi kelib, "Moy sin jiv, tuvati svasha bo muzika" deyapti. Keyin ishondim bu ekstrasiyansga. Bu endi psixologiya. Bunday qaragan chetdan o'zi gapirgani, odamni psixologiya orqali tuzatsa ham bo'ladi, musiqa orqali psixologiya. Psixolog Norbekov klinikalarida necha yillardan beri Sulton aka musiqalardan foydalaniladi. Endi men to'g'risini aytsam, sonini bilmayman. Necha yildan beri qancha odam shu xudoning yordamida
şu meditasiya orqali şu musiqalar bilan davolanishadi. No one else can take your place, so I give you the best of me. Sing to me your desires and teach me how to be. Beautiful melody, this is who I know you to be. You are the pure and holy one singing over me. Bolaligimiz o'sha maktabga chiqib ketish arafasida Assalom O'zbekistonni multfilmini kutish uchun shu dasturni ko'rib o'tirardik va o'sha Assalom O'zbekiston musiqasi bilan boshlanardi. Tam param parababam parabarabara menga bolalikni eslatadi-da. Va undan tashqari bo'ladigan ko'p tadbirlarga endi men studentman. Tadbirlarga borsak boshqa qo'shiq aytishga boramiz, u yoqqa boramiz, bu yoqqa boramiz. Albatta Sulton Rahmatov musiqasi bilan bo'yicha tadbirlar ochiladi, yopiladi. Men umuman tanishdim Sulton Rahmatov ijodi bilan. Bo'ldi deganlarcha chalaman. Bo'ldi, yaxshi. Deganlarcha chalaman. Studiyaga borganimdan keyin menga shu bitta asarni qo'yib beradilar. Nomi shunaqa deydilar masalan. Baxt. Shuni tasavvur qilib chal. Masalan mana 8 takt yo 16 takt sani joying bu. Shu yerda sen o'zingni ko'rsatishing kerak, nima? O'zing bilasan. Yo'nalish beradilar mana mana shu latta bo'ladi. Mana mana shu notalar ishtirok etsin. Haqiqat eshitsam olib ketadi, hayollarni olib ketadi. Keyin men ham yuragimdagi o'zimga bir xudo bergan nimani shunga men ham baxshida qilaman ijodlariga. Endi bu baxt kuyini yaralish haqida endi Sulton aka ham o'zi biladi, qaynaqa xayolda, u soat nechida kelgan, u xudo tomonidan beriladi, bu ilohiy narsa. Xohlaganda yozib qo'yavermaydi, masalan, musiqani o'zini. Shu nimalarni o'ylab, xudo xolasa balkim kelajaklarimizni o'ylab yozgandirlar. O'shalarni ko'ra olib yozgandirlar. Men ham shu kirib ozgina birinchi shu eshitaman naushnik taqib. Shu birga Sulton aka bilan shu kelajagimiz haqida o'ylab ijod qilganmiz-da. Payt oddiy deb borib chalaman va Sulton Rahmat musiqa oddiy chalansam shunaqa qiyin ekan ana musiqalar chalayman u odamni talabi ham shunaqa gaplashib o'tirganda boshqa ichkarida chalib turganda to'g'ri bir davka qilmayaptilar yaxshilik bilan talab qilyaptilar lekin juda qiyin chalish Thank you.
bitta kichkina frazani, bitta nolachasi bor. Shu nolachasini chiqara olmaganim uchun yo'q, qayta yozamiz. Qayta yozamiz, qayta yozamiz deb soat 7 ga borgan bo'lsam, kech tomon tungi 3 gacha studiyadan meni chiqarmaganlar. O'shani aytmaguncha ustoz shuni azgina bir melodiyada sal ko'tarib qo'ysak bo'ladi o'sha joyini degan bir fikrlar berganman-da. Yo'q, aytasan deganlar-da. Hammasi ham qiyin. U odamni bunaqa yengil muzikasini men ko'rganim yo'q-da. Hatto ashullarni ham qiyin qilib tashlaydi. Birinchi o'rinda talab juda katta. Ya'ni mahoratingiz ham yaxshi bo'lish kerak. Hali to'y-poyda chalib yurgan odam borib chalib qo'yish juda qiyin, chunki zukezlichenie degan narsa bor-da muzikantlarda. Ya'ni tovushi idealni bo'lishi kerak. Sulton aka uchun kimdir eshitaveradi, undaromiz, lekin Sulton aka uni qabul qilmaydi. Menga boshda qiynalganman. To'g'risi, ularni yuragini nima xohlayotganini topish qiyin bo'lgan, lekin ichimda bir narsa bo'lardiki, baribir topishim kerak. Baribir topishim kerak. Rosa qiynab-qiynab zapisda chalib-chalib keyin oxiri boshimni silab, "Sen yaxshisan. Xudo xolasa zo'r bo'ladi" deb yana ham haligi kayfiyatingizni ko'tarib jo'natardilar. Bahsimiz ko'p bo'lardiki, ijodda juda ham talashib urushib ketardik. U o'zini tomonidan, men o'zim tomonidan, mana bu qo'shiq bo'lmaydi, mana yo'q, bu bo'ladi. Bu endi mayli, buni ham aytamiz. Ma'mini o'zingni yo'nalishingda menga musiqani yo'nalishni qilib berasan deb juda ham tortishardik bu yaxshilikka. Endi bu hamma ali haqiqiy talantlarda bo'ladigan xarakter, qaysarligi bor. O'shancha sultonlar bilan juda ham ko'p olishib turamiz, etishib turamiz, misol uchun urushib ketamiz, yana yarashamiz. Shuncha yildan bir necha marta urushgan san'at bo'yicha, endi ijod bo'yicha urushgan bo'lsa, ertasi kuni yarashib keturganmiz. Sulton aka musiqiy didlari juda ham yuqori inson. Endi to'g'risini aytish kerak, ijodkor ko'p, bu hamma ijodkorga ham berilmaydi. Berilmaydi ham, endi asosan bu yillar mobaynida shakllanadi, mehnat tufayli bu did paydo bo'ladi. Bu narsani oqlashim kerak, xalqni davriyasini, ishonchini oqlashim kerak. Allohni bergan mana bu san'atini oqlashim kerak. Bu mening vazifam deb bilaman. Day and night and night and day. O'shani oxirgi frazasida ananananta we smile when and what you love my love. Tan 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 shuna qilib uni Sulton aka masalan dan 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 radan dan radan dan dan radan dan radan dan qilib tushuntiradilar. Bu anularini glissandalaridan olib tushib, olib chiqib berib, amna qilishlarini o'sha bez nikakova aliga nima desa bo'ladi, hech qanaqa melodiyasiz, boshqasiz toza aytilgan o'sha anular haligacha o'sha zapisda tuzatilmagan. Studiyasiga bordim. Men proyektni ochdim. Proyektni ochib qarasam 128 ta trek. To'g'risini aytsam, o'zim boshim aylanib ketdi o trekni ko'rib. A boshda muzika ham qo'ysam, boshi spokoyna bitta gitara bilan boshlanyapti. Aytdim, soddaroq ekan. Keyin bunday tagini ochib qarasam 128 ta trekda.
Hatta ki qı harfi bo'ladi, mana ingliz tilida qı harfi bo'lib qolsa ham musiqaga shun beryapti qı. Qı bo'lmasin, mana shu so'z boshqa so'z topinglar, sinonimini qı degan harf bo'lmasin, yoqimsiz chiqyapti shu qı. Bo'ldi o'sha qı, masalan, queenmi yoki bir nimadir so'zda qı bo'lsa, bo'ldi o'sha so'z olib tashlanib, qısı yo'q anaqa so'z topish kerak o'shan sinonimi. Shu darajagacha e'tibor berilarga. Jarangdor so'zlar bo'lsin, jarangdor. Arab tili menga juda ham yoqadi. Fors tili juda ham yoqadi. Qaysidir tilni tanlashim kerak edi. O'zbek tilini nimaga o'zbek tilini tanlamagan? O'zbek tili juda sal tushmaganroq bo'ldi-da menga. O'shaning uchun bir arab tilini aloqali, chiroyli, anaqali keyin qarasam, dunyoga chiqishim kerak. Dunyoga chiqish uchun ingliz tilini tanladim keyin. Yildagi Qozog'istonda konsert qo'yishiga sababchi bo'lgan bir opa bordi, qozog'istonlik Lazzat prodyuser. Bu ayol topib kelishi ham qiziq bo'lgan. Bu Lazzat asabini davolatish uchun Petrga boradi, bir kuchli doktor, otlari esimda yo'q. Borib o'sha asabiga o'sha yerda bir kurs davolanadi. Bu professor shunaqa davolar ekanki, muzikalar bilan insonlarning asabini tinchlantirib, bu ham bir turi. Endi ko'p muolajalari bo'lsa kerak, shu bilan birga musiqa muolajasi ham bor ekan. Shunda bir Lazzat opa professorga aytadiki, bu musiqalar kimniki? Kim yozgan buni? Men buni oldin eshitmagan ekanman dedi. Menga juda yoqdi. Juda bir mehr qo'yadim musiqalarga. Ishxonada kelgan odam bor edi, o'sha ekstra seansi shogirdi. Etki Sultonali bitta bashi qo'ymayapti deyapti. Qazo Albatadan kelgan qazo ayol kishi. Samlan tanışmoqchi dedi. Aga mayli kesin dedim. Ruxsat berasmi dedi. Xo'p dedim, kesin dedim. Keyin keldi. U ayol kishi meni necha kundan beri kutib uchrashaman degan niyati bor edi. Ko'rdim. O'ziga to'q ayol. Tanishdik, gaplashdik, keyin oxiri keldi. O'sha meni ko'ndirishga harakat qildi. Konsert aniqlik, ijodimdan mashg'ulanaman deyapti. Kakalar shunga o'xshagan odam kerak edi, lekin oldindan ogohlantirgan. Men o'zi planda Moskva edi, Qozog'istonda deb o'ylamagan edim. Mayli Qozog'iston bo'lsa ham dedim. Keyin lekin men ogohlantirdim. Bu ish juda ham qiyin dedim. Sponsor kerak dedim. Keyin ishni biladigan odam professional bo'lsa, sen menga doveriyatsa qilgin dedi. Ishongin dedi. Men u yoqni mani qo'limda. Sen ijod qilgin bo'ldi dedi. Qozog'istonda konsert berdi, Qozog'istonda juda yaxshi bo'ldi konsertlari. Ular yaxshi ko'rib qoldi Sulton akamni. Bizniki Sulton aka dedi. Sulton akam ko'p chaqirishardi, nufuzli katta konkurslarda juri bo'lib juda ko'p borganlar, ko'p marotaba.
o'sha Qozog'istonda ham saroylar qurib beraman degan, xohlamagan. Meni vatanim shu yer, ilhomim shu yerda deb ko'p bora ta'kidlardi. Vatanimni yaxshi ko'rganim uchun men bu yerga qaydim. Nega Qozog'iston o'tib turib, men Qozog'istonda ishlash, ijod qilishim kerak dedim. O'sha ham menga sabab bo'ldi. Endi 10 oy yashaganim, men O'zbekistonda ko'p narsa yo'qotdim. 3 ta bolam bilan ko'chaga chiqib ketganman. Hech narsam yo'q edi. Endi hozir men to'g'risini aytishim kerak. Keyin katta rahbarlarimiz ko'rib qoldilar bittalari. Biz bastakorimiz Qozog'istonda yuribdimi degandan keyin to'sqinlik qilganlar hammasi chaqirishib kelgandan keyin vot konsertingni qilamiz, yordam beramiz deyshdi, lekin o'shanda ham yordam bo'lmadi-da. Ko'p marta aytishgan. Ты откуда? Я из Узбекистана. Я думал ты еврей. Я думал ты индус, Индиядан. Я думал ты грек. Я думал ты татарин. Деген саволлар ko'p berishgan menga. O'zbekiston degandan keyin ular hayron qoldi. Nima shu O'zbekistoni takoy yes kompozitor deganlar ham bor. Mana shu savollar ham qiynagani uchun men shu butun O'zbekistondan chiqaman deganman. Sultan akam kuylarini ko'pchilik biziki deydi-da, ko'p millat. Masalan, hindlar bizga qarashli bu deydi. Boshqa davlat turklar baribir ohanglar yaqin, orasida elementlar bor. Turklar biziki degan joylari bo'lgan. Shu bois lekin Sultan akam juda vatanparvar insonliklar uchun shu Registonni tanladilar. Keyin shunaqangi takliflar bo'lgan, nega aynan Samarqandni Registonida? Mana bizda shunda xalqlar do'stligi bor yoki tashqarisida bor chiroyli joy. Yo'q, buni men nafaqat O'zbekiston, men buni dunyoga chiqarmoqchiman. Dunyo bilsin O'zbekistonni, tarixini, O'zbekistonni mana shunday bir tarixiy bobolarimizning madrasalari borligini fonda Registon turibdi, qorong'i osmon ostida. Bizi O'zbekistonimizda bunaqa orkestr bilan bunaqa mavqeyi baland konsert birinchi marta shu Registon maydonida bo'lib o'tdi. Sultonali san'atga berilib ketgan, u tadbirkor emas. Butun misol uchun vaqt kelganda juda ham katta pullarga o'sha o'zini albomlarini sotgan, lekin kelgan pulni hammasini nima qildi? San'atga sarf qildi. Samarqandda o'sha Registon majmuasida 2 martalab konsert qildi. Rahmat musiqa san'atida maydonga chiqqandan keyin bizni xalqimiz musiqani eshitishni o'rgandi. Bizni xalqimiz bunaqa konsertga misol uchun kirmagan, bizni konsert bo'lmagan O'zbekistonda bunaqa. Chunki bizda simfonik orkestr ham konsert dasturi bo'lganda ham o'tda har xil xonandalar, yigit, qiz chiqib har xil yo'nalishda muxlislariga qo'shiq aytadi. Lekin faqat musiqani o'zini xalqqa namoyish qilib muxlislarimizga bizda juda katta bir yangilik bo'lgan, lekin bu Sultonali Rahmatov ham juda katta yangilik qilgan, lekin bizni xalqimiz bu darajada hali tayyor bo'lmagan o'sha davr. Haqiqatan musiqamga, konsertimga odamlar keladimi, yo'qmi? Bu ham kak risko endi tavakkal. Yozdim, odamlarga konsert berdim, masalan Samarqanddagi yo'q. Hech kim qilmagan ishni, chunki u yerda Registonda konsert berish u davrda ruxsat olish, konsert berish, uni tashkillashtirish uchun bosqichma-bosqich juda murakkab bo'lgan. Bu yerda Toshkentda va'da berilgan va'dalar bajarilmadi. Samarqandda mana shu konsert qo'yasiz, hamma narsa taxt bo'ladi, tayyor. Unaqa narsa bo'lmadi. Borganda har bittasini pulini to'lab chiqdi. Yana qarzga kirdi. Mana shu konsert uchun Registonda kuni belgilangan juda katta qiyinchiliklar bo'lgan. Men endi o'sha paytda musiqalarimni yordamlashib birga yozardik. O'sha moliyaviy tomondan ham juda katta pul ketgan. Endi o'sha paytda 80 ming dollar ketgan edi. 2007-yildagi konsert jarayonida men har doim yonlarida bo'lganman. Qanaqa holat bo'pti, qanaqa vaziyat, kundan-kun vaziyat o'zgarib turgan. Hattoki o'sha konsert, chunki Registon maydonida uncha konsert qo'yishga ruxsat berilavermaydi. Hamma narsa tayyor qo'yilishga tayyor bo'lib, hamma narsa o'xshab turganida birdan bir qanaqadir xabar bo'lib qoldi. Mumkin emas, admin qilinglar degan xabar ham bo'lib qoldi-da o'sha konsert jarayonida. Ana o'tda bir yana psixologiki ham, fiziki ham qanaqadir tushkunlikka tushib, asabiylashib qoldilar. Bo'lmasam katta tayyorgarlik, bitta kichkinagina xabar odamni
sağlığı ta'sir qiladigan holatlar bo'lib qoldi deb juda ko'p siqildilar. Sultan akam o'sha paytda ham uylari bo'lmagan. Uy olmaganlar. Registonda konsert berganlar. Konsertda juda katta to'sqinliklar bo'lgan. Endi to'sqinlikni chegarasi yo'qda. Masalan o'sha elementarni bilaman, ko'p asabiylashganlar bo'lsa, kichkina fontanni qurib beramiz deb qurib berishmagan, ki o'zlari yonlaridan qurgan, ki o'sha fontanni yo'q bo'lmaydi deyshtdi. Chiroq bilan muammo boshlandi. O'sha musiqalardagi chiroq o'ynashi, ulardan ruxsat olish kerak. Ular chiroq yoqmaysan deydi. Juda ko'p ruhiy zarb olganlar. Shu konsertdan keyin ham juda sog'liqlariga juda katta zarar yetgan. Endi burunlari qonab, bunaqa holatlar, hattoki boshlari davleniyalari ko'tarilib boshqa bo'lgan vaziyatlar ham bo'ldi. O'sha ijodkorning shuning uchun prodyuseri bo'ladi, administratori bo'ladi va boyga organizatori bo'ladi. Hamma narsani o'sha konsertda o'zlarida bo'lib qoldi-da shu vazifalar. Yaxshi hamki konsert paytida oldin yoki konsert paytida burnim qonamagan. Konsertda qutuldim, o'zimni qotib qo'yib yorgandek bo'ldim. Bo'ldi, bitta toq ag'nadi deb. O'zimni qo'yib yorgandan keyin shu burnim qonasa bo'ladimi har kuni? Saxr kasali bor sultonlarning. Yana boshqa kasallar bor. Endi mart bola, ijodkor bola buni etmaydi hech kimga, hech kim bilmaydi. Mana endi ochiqlanyapti bu narsada. Biz bilamiz. O'sha oyoqlari kasal bo'lib, boshqa bo'lib shunaqa narsalar bo'lgan. 2011-yildagi yana takroran boshqa repertuar bilan va yangi repertuar bilan Registon maydonida konsert uyushtirish rejasi bo'ldi. Sababi birinchi 2007-yildagi konsertimizdan u darajada ko'ngillari to'lmadi Sulton akani. Sababi ularni maqsadlari jahon uravni, ya'ni jahon miqyosidagi bir uravinda bo'lish kerak edi-da. Lekin konsert menga juda ham muhim edi. Juda ham muhim edi. Shu konsert qilmasam men kelajagimni qura olmayman dedim. Nima bo'lsa ham shu konsertni o'tkazishim kerak dedim. Yilgi konsertida umuman to'g'ri bo'ladi. Borbidan tikvardi. 11-yillik konsertdan oxirgi mana shu konsert boshlanguncha ham muammolar bo'lganda. Boshlanguncha ham bu muammolarni oxiri nima uchun bo'lishini ham bilmaymanda. Bundan maqsad masalan o'sha yerda javobi bo'lish kerakda. Sen shu ishni qilding, javob berishing kerak. Shu bois seni proyekting to'xtatildi yoki konserting to'xtatildi deish kerakda. Bitta nima buzilganligini ham bilmaymanda. Faqat bosim bir kun oldidan prokuraturada konsert to'xtaydi, uni berishmaydi, apparatni bermaydi. Biz endi sahnada o'tiribmiz. Odam to'lada, bilmayman qancha joy bo'lgan. Hatto 5000 kishilik joy bo'lgan, lekin yo'q to'la joy, ziretil to'la, hech qanaqa bo'sh joy ko'rinmayapti. Ko'rib turibmiz, lekin bilet sotilmadi deyilganda o'sha yerda.
O adam bilet pulunu görmeyen de onlar. 2011 yılda Şark Taronalara Samarkand'da, o Şirikistan'da her yıl 2 yılda bir madde buluyordu. Şark Taronalara buluyordu. Baş vazirimiz Abdullah Aripov, uzun şahıdı bugün bana Sultan Ali, Şark Taronalardan kim? Benim onlar konsertsiz otkızız. Bana Sivyet, bana ekran, bana avaz, aparatlar, hemen turptu. Şunda. Şunu benim onlar otkızız. Hay yakış. Ana nekin şartlarlar tam buldu, bir adam müstakilliği bile kime band. Bir mekhal o şartlarlarına direktörü değilik. O şapayetteki otlarıyım isim diyor. Böyle ki pül tölenmiş kere. Ya bu boş vazir ettiler. Se yo pül tölenmiş kere bu mesela. Tölenmese bize apçık bitemiz. Aparat. Ben Sultan Ali getirdim. Yani o şanda ben yürüp yürüm ben o şa administratif üniversitetken diyor. O şa taşkili işle bu hiç. Nakkemeyim bu Sultan Ali ya itilgen baş vazir ise yok pül tolanış gerek. Hay yakış. Yaplaştık. İşte Dinkreiser kampanyasıydı. Böyle bilen yaplaşsam bu şu 4000 dolar mı? 4000 dolar abar bir iş gerek. Sultan Ali 4000 topken bası 500 yandan koşu abar birdim. Ondan ki gün yo bu işleş üçün adamla ki. Bu aparatke pül tolanış gerek. Bir adayın başka işle vardı bir yana pül soralım. Sultan Ali geçsem yanında pül yok. Ondan ki Sultan Ali kereyli joyga etkenden keyin nima bo'lganini bilmayman. Men ishlab yuraman. Telefon qo'yman Sultan Ali hal Toshkentda men u yerda ishlayman. O'sha ekranlarni olib borib, sal surish kerak bu yoqqa desam, yo endi mana shunda o'tkazavering. O'sha direktorlar hammasi olib kirib qo'yildi deyildi. Nima bo'ldi desam, o'sha aytilgan pul olinish kerak emas joyda, demak pul olindi. Amallab konsertni o'tkazdim. Kechki paytgacha konserti kechib ketgacha muammo edi. Konsert ertasi kuni men konsertni bir kun oldin, parajda kechasi oldin birgacha prokuraturada o'tirganman. Undan keyin sud jarayoni bo'ldi. Sud jarayonida men hech qachon qatnashmaganman. Meni ham chaqirishdi endi. Chunki o'sha firmaga pul berganman, boshqa qilganman, bordim. Borib turibman ichkarida Sultan Aliga hali o'sha paytda sudya deydimi, prokuror deydimi, sudya gapiryapti. Qattiq qattiq gapiryapti ki Sultan Ali endi to'g'ri asabi ko'tarmayapti. Javob bera olmayapti. Men shu orqasida eshitib turibman. Endi shu Sultan Ali o'tda konsert qilgan. Shu odamga shunchalik qattiq gapirishyapti ki, endi unga javobgar bo'lgan shaxs qanaqa ahvolga tushadi. Shunaqa qattiq keyin tursam o'sha yerda kanoy bor ekan, siz nima qilib o'tda turibsiz? Men chaqirilganman siz, bu yerdan chiqib keting dedi. Endi yurak urib ketyapti shunaqa. Men hali kirib javob berishim kerak. Yaxshi men chiqib ketaman, sen javob berasan, familiya nima deganda chiqib ketdim. Kirgim kelmayapti shu jarayonga. Ketaman desam bir mahal telefon qilib, tez keling siz. Ya menda o'sha kanoy haydab, yo'q, tez kel. Borsam kusib turdi, kirsam ko'pchilik odam o'tiribdi. Endi hali sultonaligiga bo'lgan munosabatda o'zi qanchalik meni san'atkorga bo'lgan munosabat shunaqa bo'ldi. Kirsam o'sha yerda sudya qani bu yoqqa keling, menga qo'l qo'ying. Qo'l qo'ydim. Siz nimaga qo'l qo'yganingizni bilasizmi? Yo, bilmayman. Sen eğer de noto'g'ri gapirsangiz, siz jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Ay yaxshi. Undan keyin boshlandi. Qani siz ham birinchi bergan savol. Siz ham hozir etarsiz, bu konsertda men bir tiyin olmaganman deb sayrirsiz deyapti. Mana shunaqa tonda gapiryapti. Endi hali ularga javob berishim kerak. Men aytdimki, o'zimni bosdim. U baqirayotgan bo'lsa, men baqirmay dedim. Men aytdimki, agar siz tushunsangiz, men aytaman. Agar tushunmasangiz, men gapirmay ham qo'yaveraman men. Tushunishga harakat qilamiz deb. Men aytdimki, mana siz dedim, hozir baqirvoz, gapirvoz, so'zni o'tkizvoz. O'zingiz ishingiz ustasiz. Siz ertalab kelasiz, ish qilasiz, kechib payt ketasiz. To'g'rimi? Xo'sh dedi. Men ham o'zimni ishimni ustasiman. Bu konsert bo'lishdan oldin mana shu Sultan Ali Rahmatov qarzga botishini bilgan edim. Bo'lmasa nimaga konsert qilasizlar? San'atkor shunaqa o'zini misol uchun 1 yil, 2 yil, 3 yil davomida qilgan mahsulotini yuragidagi qalbidan chiqqan o'sha nidosinimi shuni hammasini xalqqa ko'rsatish kerak. Shuni ko'rsatmasa yorilib ketadi. O'shaning uchun Sultan Ali ham o'sha yerda 70 ming, 80 ming qilib, misol uchun shu konsertni qildi. Hozir mana mashinadan chiqib, bilaman, taksiga o'tirib ketdi. Chunki mashinasini ham garovga tikilgan edi, o'sha Murano mashinasini berib yubordi kimgadir. Mashinasi qoldi. O'zi xarakteri bu g'alatida. G'alati degani qanaqaki, agar egnida bitta kuylar qolgan bo'lsa, uni ham ijod uchun tikib yuboradi-da. O'shandan keyin boshlandi.
kasal bo'ldilar. Stres boshlandi. Endi buni tasvirlab berish qiyin. Mana shu tushkunlikka tushib qolgan vaqtlarida men xabar olib turishga borib turaman. Shu vaqtda hech qayerga chiqmaydilar. Ko'chaga umuman chiqmaydilar. Chilonzorda ofislari shu o'tda yashaydilar, ofisdan chiqmaydilar. Yashash, ovqatlanish ham shu studiyada. Ko'chaga chiqmaydilar chunki shunaqangi stressdalar. Nafaqat kunlab, oylab ko'chaga chiqmaydilar-da, tasavvur qiling. Yo'da xafa bo'lib ketaman. O'zbekiston televiziyasidan yoki O'zbekiston radio kanallaridan Sultonlar Rahmatovni musiqasi ketmagan kun yo'q, kunlarni ko'rardim. Hamma yoqda. Endi hozir mana avtorlik huquqi endi hozir kuchga kirdi. Bir 5 yil, 4 yil oldin har bitta reklamada ham, u kommersiya reklama bo'ladi, o'shatga ham Sulton Rahmatov musiqasini qo'yib yuborishardi. Hamma yoqda ketdi. Sulton Rahmatov uysiz, joysiz ofisda yashab yurganlarini bilamiz. Anu studiyada o'tiraversalar boygini o'ylab, qayta-qayta o'ylab o'tiraversalar ancha siqilib qoladi. Ya'ni hech qatdan tashqaridan bir poddershka kelmayotgan bir vaqtda. Zeroki o'sha Sultonali Rahmatovni qilgan ijodiy ishlari, musiqalari shu vaqtda ish berib turibdi hamma yoqda. Jaranglab turibdi. Lekin o'zlariga hech qanday bir e'tibor va qanaqadir bir poddershkani his qilmaganliklaridan ham bir qanaqadir e'tibor E'tibor bor, muxlislardan bor. Demoqchimanki, mana shu konsert, ijodiy bir yurishlarida qandaydir bir eshiklarni kel, sen uchun bir qanaqadir mana qilaylik, buna qilaylik degan bir daldalar bo'lmadi, yetishmadi-da o'sha paytda. Mana bu signal, Sulton akam bu ahvolga tushirib qo'yishganligi, bu signal o'sha odamni ko'nglini topish kerak edi. U ko'p narsa so'ramayapti hozir. Bitta narsani yana afsus bilan aytaman. Hozir kunda mana Sultonaliga juda ham ko'p yordam bera olmayapti biz. O'zbek xalqi, o'zbek demak muxlislari. Lekin Sultonali o'zini o'sha qaysar bo'lgan, o'sha o'zini yo'lda turibdi, maqsadlariga yetish arafasida. Endi men to'g'risini aytsam, bilmayman, keyin Sulton akamdan keyin kim chiqar ekan? Bizdan kim chiqar ekan? Lekin biz hozir yonverimizda ham yo'q, boshqa davlatlarda ham qarasangiz, buni ashullarchi ko'p. Bittalik sozanda ko'p, lekin bunaqasi yo'q. Sultonal Rahmatov misol uchun o'sha ko'chada yuribdi, bitta joyda o'tiribdi, hech qanaqa a'zo emas, lekin qo'qqan asarlari butun dunyo eshitibdi. Sulton akam qilgan ishlari bizdagi eng zo'r sportchilardan kam emas. Shuncha ijod qilgan bo'lsa, Sultonali o'ziga haykal qo'yib bo'ldi shu paytgacha. Rahmat Xudodan so'raymiz. Hozir O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sultonali Rahmatovni tez orada O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlanishlarini Xudodan so'rab qolaman. Sababi arziydigan inson O'zbekistonimizda bitta deb o'ylayman bunaqa inson. Hali ham xizmat nima ko'rsatgan madaniyat arbobi. Xalq menimcha xizmat qilib bo'ldilar-da. Xalq artisti olishlari ancha bo'lgan menimcha u unvonni olishlariga. Uni musiqalari hali u necha yil, necha zamonlar yashaydi. Ilohim bundan-da yuksalsinlar, bundan-da chiroyli, go'zal asarlar ijod qilsinlar. Biz ham qo'limizdan kelgancha yonlarida shu bel bog'lab asarlarga hissalarni qo'shishligimizni Xudo o'zi nasib qilsin. Endi men san'atni umrim oxirigacha ijodim bilan shug'ullanaman. Xudo xolasa, inshaalloh. Hozirgi paytlarida, mana hozirgi ayni paytda Sultonali Rahmatovda qandaydir umid bor. Ishonch bor.
Ben şimdi hazır niyetim var. Daha ben bu dünyada ot geçsem, muskalar bir kaç yıl yeniyim yenge çıkarım. Ben yazıp taşıp gitmem. Ben onu görgü alıp gitmeyeyim.